Atrofga nazar solib turgan paytim ortimdan qilich ovozini eshitdim. Obbo, bu yaxshilikka emas. Sen o'zingga o'zing gapirib yuribsanmi? Ey, bo'lishi mumkin emas. O'zingga o'zing gapirishni bas qilgin-da, meni xonamga kir. Nima, sen o'lmoqchimisan? Bilasizlarmi, PvP sivilizatsiyasidagi 5 ta daraja borligi meni qiziqtirmay qo'ydi. Balki men bu PvP sivilizatsiyasidan hech qachon chiqib keta olmasdirman. Lekin mening xonam bo'lajak xotinimning xonasini to'g'risida ekan. Men eshikdan xavotir olma, uni menga qo'yib ber. Uni faqat jentelmenlar qila oladi. Biz sen bilan anchadan beri ko'rishmagan edik. Sen men bilan birinchi uchrashganingni xayolingdan chiqarib tashla. Baribir o'z maqsadingga yetib bu yerga kelibsan-da. Ha, seni yordamingsiz bu yerga kela olmasdim. PvP sivilizatsiyasida bilgan narsalarimni sendan o'rgandim. Shuning uchun men uzoqroq yashayapman. Mayli, bu muhim emas. Kel, muhim gaplardan gaplashamiz. Qara, qanday ajoyib tasodif. Sening xonang mening xonamning to'g'risida ekan. Qara, butun dunyo ham sen bilan ayro bo'lishimni xohlamayapti. Yaxshi, bo'ldi, bas qil. Nega sening xonang mening xonamni to'g'risida ekanligini sababi men bu xonadagi o'yinchini mag'lub qilgan edim. Obbo, sen esa ikkinchisi